Yura yura 14 hududni kezib, orasida Navoiy viloyatiga ham to'xtalib o'tamiz bugun. Aziz teletomoshabin, assalomu alaykum. The Cover Up loyihasining 5-chi mavsumiga deyarli saralash bosqichini nihoyasiga yetib kelyapmiz. Biz yuqoridagi ko'rsatuvlarda 800 va undan ortiq bo'lgan ishtirokchilar orasidan saralangan va bugun 14 hududlardan biri bo'lgan Navoiy viloyatining ishtirokchilariga yetib keldik. Ularning soni ko'p emas va ularning ijro mahoratlarini, ularning imkoniyatlarini bugun baholab, ulardan birgina ishtirokchini The Cover Up loyihasining 5-chi mavsumiga jo'natamiz. Mana shunday oddiy bir saralash qaysidir ma'noda va bugungi mehmonimiz Farhod Saidov. Bugungi saralash bosqichining birinchi ishtirokchisini sahnamizga taklif etamiz. Borim san namadorim, yagonam beg'uborim, erkalab yana-yana yo'q dema. Qayerdan shuncha chiroy, baxtliman to'lka s tobой, bemorman oy-oy-oy, vot ya vot takoy. Amerika, Afrikada rosa bo'lganman, chegarani necha marta bosib o'tganman, qora tanli go'zallarga asta qanadim, sendan yana ko'rmadim. Mana dilim mana yana vayrona, har doim ko'nglim hayrona, vayrona, hayrona. Ay ay ay, man holatim chumay, o o o, azoblarim be ayo, ey ey ey, san tomonga man ravay, ay ay ay, charchadim man tinmay. Ko'zim bir tushdi-yu senga, unutmoqqa kechikdim. Shu lahzada noz aqlimga bo'ysunmoqqa kechikdim. Ostonangga bordim bebosh, orzularga ergashib. Ayblama bundan boshqa, yo'l to'smoqqa kechikdim. Netaya valabrab keyin yuz o'girsa mendan baxt. Nahot ko'nglim suygan yorga dil ochmoqqa kechikdim. Derler hayot sevgi bilan, muhabbatsiz hayot yo'q. Hey, demak asli men bu dunyoda yashamoqqa kechikdim. Tikanli masofa, alamli nolay, erkinlik istagi umid bag'ishlar. So'nggi nafasda o'tib ketgan tanam, yashayman, yashayman, yashayman deydi. To hayotman, xoru zo'rman, esiz dunyoda vafo ko'rmayman. Ojiz dilim, so'siz tilim, qani mazmun bu hayotda? Qadr nima, ishonch nima? Li dardlar bag'rim tilar, singan hayot dilda isyon, yolg'iz alam. Qadr nima, ishonch nima, o'tli dardlar bag'rim tilar, singan hayot dilda isyon, yolg'iz alam. Imon deydi. Charog'i husningizga, charog'i husningizga, charog'i husningizga nechani parvona qilgansiz. Firoq o'tida kuydirmoq yo'lini yaxshi bilgansiz. Netay sizday paridan kecha kunduz shu hidoat etmay. Voy, dilini saydi turg'a bir qarab ohista kulgansiz.
nazokatda qadingiz naxliga taqsin o'qur shamshod magar bog'i iramning o'rnida dunyoga kelgansiz hamma janonalar gulshan gulidan kelsa dunyoga sizning taxtiga sultonlik uchun nurdan yaralgansiz Nega yonimda sen yo'q tursa, yo'q tursa sezaman. Yo'qotdim hayotda senman, senman. Jonginna. Nega taqdir shunday ayt menga, ayt menga. Topmayman dunyoda boshqani topmayman topmayman baribir seni topaman osmonlarga uchib kesaman baribir sening bo'laman faqat sening bo'laman Sevdim nega kuydim kim ne de yondum ishondim kimga boshimni egdim ko'z yoshlar to'kdim kim ne de ayt axir menga ayt axir nega sevdim nega Kuydum kim ne de yondum ishondum kimga aqldan ozdum yig'laydi qalbim kim ne de aytkin menga haqiqat yo'q bu dunyoda jonim yomg'ir aytkin sen menga Nega hayolim faqat unga Nega o'ylayman faqat uni Meni yolg'iz yo'q sevgimni Nega o'ylayman faqat uni Meni yolg'iz yo'q sevgimni Esla Seni yuragimda qayg'u aytgan menga sevasan mu sen meni aytgin menga aytgin sevgilim aytgin menga aytgin sevgilim azim daryo ekanman deb haybatinga ishonmayor ishonma azim daryo ekanman deb haybatinga ishonmayor ishonma bir kun qurib qolib sen ham mujmal savdo bo'lursan ey omon yor Bir kun qurib qolib sen ham mujma savdo bo'lursan ey omon yor Samarqandning soyiga tushdi tilma uzugi Samarqandning soyiga tushdi tilma Uzugin, uzugin Qachon kelar mani dod Ul ko'zlari suzugimay Omon yor
Viloyatdan uzoqdan kelgan qadamlarga hasanat shuncha yo'ldan o'zingizlarning kelajagingiz uchun o'zimni sinayman deb kelibsizlar shuncha joydan qadamlarga hasanat, hammalarga omad tilaymiz. To'g'risini aytsam, juda ham ma'qul bo'ldi. Navoiy viloyati ancha oldinga o'sib ketibdi. Xursand bo'ldim. Endi bizni vazifamiz bir kishini tanlab olish. Hammasi o'zingizlarning ko'zingizlarning oldingizda adolatli bo'ladi albatta. Agar ruxsat bersangiz, shu davraga Doniyorbekni bitta chaqiraylikdi Doniyorbekni. Doniyorbek, keling. Keyin Javohirbekni ham chaqiring. Keyin Jahongirni ham chaqiring hozirga Azim Daryo aytgan yigitni. Keyin Layloni qo'shig'ini aytgan yigitni kim edi? Shahzod. Osha Layloni osha ram bam bam da da taradada chalayotgan narsada bitta nota noto'g'ri osha gitarada chalinyapti, osha quloqni kesdi. Balkim kaver qilib o'zgartirgandirsizlar u notani. Osha quloqni kesdi, o'rganib qopdi-da u Layloni o'zini toza shulasi. Endi mana bu yerda hozir uchtasi bir xil stildagi ijrochilar. Nimadan tashqari, Jahongirdan tashqari. Uchalaylar bilgan bitta qo'shiq bormi masalan, uchalaylar ham biladigan qo'shiq bormi? Xohlasanglar o'sha ajoyib ijodkor Suhrob Kenjayev repertuaridan bo'lsin. Xohlasanglar Tohir Sodiqovdan, xohlasanglar nima kim Sahardan xohlasanglar. A? Maslahatlashib ko'ringlar. Ikkalanglar bitta ashulani bilasizlar. Mayli, qani bitta aytinglarchi ikkalanglar. Bosing, bosing aka, bosing. Sochlaringdek tun cho'kib, yulduzlar chiqqanda peshvoz, yuraklar hisga to'lar. Ko'zlaringga termulsam biroz, ikkimiz oqush bo'lib. Osmonlarda etamiz parvoz, majnunman seni ko'rib, azizam, seni sevaman. Ko'zlarimda begona uyqu, seni sevaman. Sevgi borki yo'q menda qayg'u, seni sevaman. Sevgi borki yo'q menda qayg'u, seni sevaman, faqat seni azizam. Doniyorbek, rahmat. Qani bulaqanaqa sevar ekanlar, uni ham eshitib ko'raylikchi. Sochlaringdek tun cho'kib, yulduzlar chiqqanda peshvoz, yuraklar hisga to'lib. Ko'zlaringga termulsam biroz, ikkimiz oqush bo'lib. Sevgi uzra etamiz parvoz, majnunman seni ko'rib, azizam, seni sevaman. Ko'zlarimda begona uyqu, seni sevaman. Qalbimda shu yagona tuyg'u, seni sevaman. Sevgi borki yo'q menda qayg'u, seni sevaman, faqat seni sevaman. Marhamat. Umrimda birinchi bor o'ylashga majbur qilgan, mehrimni qozongan va unga javob bermagan. Go'zallam, men iqror bo'ldim shunga, o'xshamaysan hech kimga. Go'zalsan sen juda, sevaman balki men shunga, seni shunga. Hayolim senda, hayolim senda, hayolim senda. Yonimda visoling, yodimda visoling. Rahmat.
Tanıptı tarilgeni olup indi bir avcıdan. Türkçe, et bir sabırla diyor makam. Böyledi, böyledi, Türkçe böyledi. Bir kolunu çok sevdim, o beni hiç sevmiyor. Kalbimi ona verdim, artık geri vermiyor. Birin kol bağlanmış, çaresizim Allah'ım. Bu canımı sen verdin, benden almak istiyor. Bu canımı sen verdin, benden almak, benden almak istiyor. Yaşay. Bunaqa holatlar bo'lib turadi albatta. Orqada konsertmeysteringiz oti nima edi? Sohib aka. Sohib aka, sahnaga chiqing. Qani bitta notani ushlab turing, mana shu yigitni muhim qilsincha. Katta rahmat. Qarsaylar bo'lsin. To'g'risini aytsam, sahnada turgan 4 ta yigitdan tashqari ishtirok etgan singlimiz ham, qolgan yigitlar ham hammasi juda ham go'zal. Menga qolsa hammasini tanlayman desam, mana bu yerda menga ur to'qmoq bo'libdir. Bittasini tanlashingiz kerak. Chunki bizning shartimiz shunaqa deyshti. Jahongir kelajagingiz bor. İnşallah halkımızga yaxshi xizmatlarni qilib, o'sha nima deydi, sharqona yo'llarda xizmat qilasiz. Hammangizlar xalqimizning duosini olib yuringlar. Suhrob Kenjayevni yo'lida aytgan yigitam xuddi o'ziga o'xshatdim. Katta rahmat, chunki Suhrob ukamizni biz ko'p eshitganmiz, ijodiga qiziqamiz. Ovozingiz ham go'zal ekan. Bu yigitimizga ham katta rahmat. Tohir Sodiqov qo'shig'ini ajoyib qilib ijro qilib berdilar. Hammangizlarga rahmat. Bugungi menimcha 5-chi mavsumga Javohirbek o'tdilar. Qolganlar ham hammasi go'zal, hech kim mendan xafa bo'lmasin, ranjimasin. Bir kishini tanlashimiz kerak. Hammanglar ko'zingizlarni oldida adolatli bo'ldi. Mana menimcha shu sahnada qanaqa ijro bo'lgan bo'lsa, o'shanga rahmat hammanglarga. Sizga ham adolat uchun rahmat. Bizni tomosha qilgan tele tomoshabinga ham yangiligimiz, bugungi yangiligimiz ana shundan iborat edi. Navoiy viloyatidan ham kim The Cover Up loyihasini 5-chi mavsumida qatnashishini biz aniqlab oldik va bosqichma-bosqich ko'rsatuvimiz davom etadi. Ishtirokchilar ko'p bo'ldimi, kam bo'ldimi? Bu savolga aniq javob berishimiz juda qiyin. Negaki bir hududdan 30 va undan ko'proq inson birlamchi saralashdan o'tgan bo'lsa, ayrim hududlardan 5 yoki 6 ishtirokchi keldi. Bugungi hududda ham bilishimcha ishtirokchilar soni juda yuqori. Bugungi qiyin ishni o'z zimmasiga olgan inson, o'zining musiqiy yo'llarini yarata olgan, yo'nalishini yarata olgan va juda ham ko'plab shogirdlarga bugungi kunda ega inson, O'zbekiston Respublikasida xizmat ko'rsatgan artist Ravshan Namozov, xush ko'rdik. Erish tuyulmasin, lekin bunday gulroz qarsaklarni har qayerda ham eshitmaganmiz sizlar. Bugun nazarimda o'ziga juda ham ishongan, o'z iste'dodiga, kuchiga va albatta ovoz pardalariga ishongan insonlar bellashadilar. Bu bellashuvni birgalikda Zo'r TV telekanalida tomosha qilamiz. Biz boshlaymiz. Keltursa yuz balo nushal bevafo menga. Keltursa yuz balo nushal bevafo menga. Kelsun agar yuzimni yevursan balo menga.
çekilsin eğer yüzüm neye vursan bala olmaya. Ay nitkey minul rafiq bilen kim kılır besi. Mikro vafa rakib gacabru cefa olmaya. Nitkey minul rafiq bilen kim kılır besi. Mikro vafa rakib gacabru cefa olmaya. Allah mihru afa uraqib gajar ucafa umanya. Hey! Bar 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 bay no no no. Hayor yor yor inman kelgin yor oynayli. Hayor yor yor inman kelgin yor oynayli. Man sana sevgan yoring man kelgin yor oynaylik. Sen sen manımdır barım bar gel. Canımı can olması bar gel. İki cahon sarvarı bar gel. Derdimi dermanası bar gel. Sen sen manımdır barım bar gel. Canımı can bar gel, iki cahon sarvarı bar gel. Derdimi dermanası bar gel. Bar gel, bar gel, bar gel. Canımı cananası bar gel. Bar gel, bar gel. Derdimi dermanası bar gel. Ağzı bulgulumdur bar gel. Bar gel, bar gel, bar gel. Canımı cananası bar gel. Ay bar gel, bar gel. Canımı cananası bar gel. Akarsu yanında yürüp varar mı? Varar mı? Borar mən, sevgi oğuşu da suzup borar mən, borar mən canım. Ordingdən qovanıp köpü borar mən, borar mən, borar mən. Amma bu düşümdə düşüm sevgilim, bağrım gə bozup seni mən. Soğunup sözünü dinlədim canım. Gülde et olmay men solu buldu hübütkür. Gülmeyle solup gider. Bir gün tokilip gider. Lekin bir çöre yöre. Onge seni dinkirem. Sen gitken indikim
ketdi ko'zimdan uyqu, tan uyqu. Ne bo'lganida ham seni sevar edim-ku. Hoy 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 hoy, jarohat bir kun bitar. Hammasi o'tib ketar, lekin bechora yurak unga sen eding kerak, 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 yurak sensiz chidolmasa kerak, yurak, yurak, o'rnida tinch turolmasa kerak, ko'nglim sezar unga o'xtosh berolmasa kerak, unga sen eding kerak. Tamam. Beobaram, beasarım, yeganam sen dilde barım. Güzel yarım, asal yarım, aşkım mene koymaz zaman. Reşkim yaman, reşkim. Hurmatli ashulachilar, iltimos, o'shadan sahnaga chiqayotganda hayajon, sen mana bitta qol, men borib ashulamni aytib kelaman. Hayajonni qoldiringlar. Hayajon bilan chiqyapsizlar, ovozlar qaltirab ko'rsatish kerak bu yerda. Sahna seniki. Sen sahnani egasisan. Hech unaqa hayajonni keragi yo'q. Hammalaringdan iltimos. Ashla aytganda orqa bilan bu yoqqa o'girilmaydi. Unaqa yo'q qoidada. Bu behurmatlik bo'ladi. Faqat bir narsani bilib ketgin yor. Sevgim olib kelar seni yonimga. Faqat bir narsani bilib ketkin yor, sevgim olib kelar seni yonimga. Hayır deyman desen qo'lingdan tutib, ketdim deganingda yo'llaring to'sib. Hayır deyman desen qo'lingdan tutib, ketdim deganingda yo'llaring to'sib. Qayerga borsang bor shu yerdan tutib. Sevgim olib kelar seni yonimga. Qayerga borsang bor shu yerdan tutib. Sevgim olib kelar seni yonimga. Kipriging tig'ida tilib ketding yo. Xato qilib hayotning sharobu zahrini ichdim. Ravon yo'llari qolib tikon zorini kechdim. Gul boqmadi taqdir, azobga bag'rim ochdim. Xudo bergan umrimni tosh ko'chaga sochdim. To'r devorning ichida dunyo, umidimdan bermadi santo. Asragin, asragin, panoh bergin o'zimga. Ey Xudo, sendan o'zga yo'q ishonganim. Asragin, asragin, panoh bergin o'zimga.
panoh bergen o'zimga ey xudo sendan o'zga yo'q ishonganim ey xudo sendan o'zga yo'q ishonganim Sen ketesan uzak, nega canım uzak Man kutaman sana, manzil nega yirak Tun ham uzin qora, kun ham uzin firak Hayalimda yolg'iz, uzin bo'lding qiynoq Sog'inchlarim paydo, paydo yuragimda Borsan borsan canım, mani hayalimda Azoblarim bilib, turib ketaverar Qaytmaydi yonimga, man unutaverar Yomg'ir bo'lib yig'lar, yig'lar nega osmon Ko'z yoshlarim to'la, to'la daryo hamon Sen bo'lmasang yorim, orzularim armon Yolg'onlarga to'la, to'la armon dunyo Yomg'ir bo'lib yig'lar, yig'lar nega osmon Ko'z yoshlarim to'la, to'la daryo hamon Sen bo'lmasan yorim, orzularim armon Yolg'onlarga to'la, to'la armon dunyo Yana qancha izlayman sani Unutib bo'ldingmi ayt mani O'sha sevgi izhorlar qani Tanamda yo'q jonim mani Sen qolding armon bo'lib Yuragimda yolg'on bo'lib Kechalari sarson bo'lib Parishonu hayron bo'lib Yomg'ir bo'lib yig'lar, yig'lar nega osmon Ko'z yoshlarim to'la, to'la daryo hamon Sen bo'lmasang yorim, orzularim armon Yolg'onlarga to'la, to'la armon dunyo Yomg'ir bo'lib yig'lar, yig'lar nega osmon Ko'z yoshlarim to'la, to'la daryo hamon Sen bo'lmasang yorim, orzularim armon Rahmat. Chidolmay bu dardga, borolmay chin baxtga, yetolmay rohatga, qayga ketding yor. Borolmay chin baxtga, yetolmay chin baxtga, borolmay rohatga, qayga ketding yor. Hozoringdan kuydim ishqing deya kuydim Eh haydanam suydim g'amga botdim yor Hozoringdan to'ydim ishqing deya kuydim Eh haydanam suydim g'amga botdim yor Kuta kuta kunlar Yuta yuta qonlar Seni seni silib Yurak yığlar zar zar Küta küta günlar Yuta yuta qonlar Seni seni silib Yurak yığlar zar zar Yurak yığlar zar zar Güzel keçelerde Oy xan tulun tulun sevgi azobları Bunca şirin şirin Tandın tamçıladım Leyli dudağıdan İfar ya bilendem Şirin Kildim ya Yarın usalıdan Güzel keçelerde
güzel keçelerde. Ay hem tolun tolun çıraklar bazmıda parlagan Samarkand. Şairler bazmıda parlagan Samarkand. Şairler nazmıda parlagan Samarkand. Samarkand, Samarkand, yıldızlar maskanı, aşıklar dostanı. Samarkand, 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 yıldızlar maskanı, aşıklar dostanı. Samarkand, Samarkand. G'amgi en yura, g'amgi sor yura, bechoran xorlasang bom. Seni bugün görüşüm kere, seni bugün kurmasam bo'lmas. Yelkamga yuk taşladı yosma, bu azoblar qo'yurmam. Hey yelkamga yuk taşladı yosma, bu azoblar qo'yurmam. Çün seni sağındım yaman, seni bugün kurmasam olmaz. Sağındım yaman, sağındım yaman, çün seni sağındım yaman. Sağındım yaman, sağındım yaman, bu azablar koyur mu aman. Rahmet, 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 bulalım, rahmet. Ko'p zamon deyin bir pariga muqtanoman aylayin. Ko'p zamon deyin bir pariga muqtanoman aylayin. Shu sabab deyin rangi ruhime qahrabo manna ilay. Ahli dard dostlar gaytma, kim gaytayar zimnin. Ağzını haddin aşırdı huay, dilrabo manna ilay. Ağzını haddin aşırdı huay, dilrabo manna ilay. Aylamaz parvo parivaş, bir yuli külüm uçan. Yarım kılgen düz bin yıldı can. Bilen sabraylasam kim ham dert yok, kim ham dert yok, dert aşkar aylaydısam. Yoz gali yolluyum çarhi gamim niyem son aynaydı sen. Ulpari yavaş zulfini Turgani
kimler tekste tek, kimler nedir hasret yengetirim. Men toparman irodamle ko'rgim kelar sizni negadir. Hayot ko'kna dono muallim, sadoqatli do'st bo'lar o'lim. Garchi sizdan ayrodir yo'lim, ko'rgim kelar sizni negadir. Kütemin nur afşan izle, hey dilim ne izle, yalnızlık kurgen geler. Hey tüm kütemin oyda, yıldızlık kün kütemin nur afşan izle. Barcha ishtirokchilar o'z chiqishlarini yakuniga yetkazishdi. Ravshan aka, bir to'xtamga kela oldingizmi yoki yana bir alohida bitta ikkita ishtirokchini birlashtirib ko'rasizmi? Yaxshi kollektivlar bor. Endi mehnat qilishgan. Ana shu eng fojialisi sifat. Ko'p ijrochilar, men sezdim, hammasi yurakdan, dardi bor, dardli yigitlar hammasi. Endi bularning ichida 5 ta kollektivni ajratdim men. Endi 5 talasini o'tkaza olmasligimizni hammamiz bilamiz. Ular orasida saralaymizmi? Ha. Chaqiraylik, bo'lmasam sahnani bo'shatib ham beraman kerak bo'lsa. Abdullayev Parviz. Abdullayev Parviz. Samidjonov Bobur. Muhibov Ikromjon. По-моему, Mariam Gafurova. Abdullayev Qahramon esimdan chiqdi. Juda ko'p kollektivlar dasturlarni to'yga mo'ljallab qilishadi, to'yibob qilishadi. Men shunga qat'iyan qarshiman. Sahnani unutib yuborishgan. Ko'proq sahnaga intilish kerak. Grammatni soundga intilish kerak. Nima uchun bizlar hech qaysi davlatdan kam joyimiz yo'q, lekin afsuski bizlar ulardan juda ham orqadamiz. Men to'g'risini ochig'ini aytaman. Mariam, keling marhamat sahnamizga. O'zi men to'g'risi azaldan men qarshi bo'lganman, qarshi bo'lib kelganman. Umuman maqomni tegmaslikka. Klassika qo'shiqlarni tegmaslikka. Sababi ularni ustoz Rasul Qori o'zi bitta tambur bilan, bitta ijro bilan shuni o'zi aranjirovka. Shuni o'zi usulini ham sindirib qo'ygan, hammasi berilgan. Menga qancha taklif kiritishganman, qarshi bo'lganman, sizlarga ham maslahat bermayman deganman. Bu ustozlarni berib ketgan sayhali bizlar yangi narsalar qilaylik. Sizlarga maslahatim o'zlaringni avtorskiy qo'shiqlaringni qilinglar. Hozirdan qilinglar. Da birinchisi qiyin bo'ladi, ikkinchisi sal yengilroq bo'ladi. Dan dayut tem, kto svoyi pesni poyot. Ребята,
старайтесь делать свои вещи. Тор енді кавер деген номы бар, каверге ем қаршыма. Чүнкі осан елі боп қалды да, көбі мехнат қымай қойды, башқаларды қошығын айта деген боп қалды. Ондан көрі башқаларды қошығыны үйді айтып, маш қылып, зұр адин вадин снимат қысында айтсын, қанча көп маш қысы, қанча көп жыра қысы, кейін өзіні дастыру шығады, өзі басталейді. Мен өзімнен келіп шығып айтамын. Мен шуңа мақкам тұрғанмын. Майлы еллер кетеді, қанша вақт кетеді. Леген он тәгіна қиған нәрсайыз, бұл ұзағы яшайды, қалады ол. Білмеймін, беш оудан қайсы бірге нема дейшім не амен, білмеймін. Мен хазыр сілерді, айрымларызды, ижраны, махаратты сапке алып сілерні өткіздім. Саунд, леген саундке көп işləş керек, торысы. Агар мен сілерге азыр дабро берсам, мен қатты бұзғыншылық қиған боламан, дәлші яна газды басай өрады кейін. Шүнеусілерім, саундке көбірағы ахамет берейлер. Бұл бізді қатты минусымыз азыр Өзбекистанда. Өзіп кетішті бізден. Қырғызстанам өзіп кетін епті, саунд білі. Болар, әлем қыл еткен таманы. Бұяды Таджикстан, Разгон оған. Лекін бізлерім бұш қой бармаймыз, бермейміз ұлайғаны мәні. Оларам көрішкен жайымызды, оларам мұнай қылып тән берішады. Жай кесе. Лекін бізлер кәмчілік, да? Көпайш керек, көбірақ саундға ахамет берейлер, егітлер. Хаммаға талуқлы, хаммаға. Білмеймін мен нема дейшім. Кетай, білі кетейлі. Мәрам бұл қалатке жауапгер бүгім кеймей әпті, хаққымам ек, ұмумам бұл қалатке ярылайшыке. Енді шүнче ке берген сауаларызге мәслахат көй бұмақ. Хамасы зұр, хамасы яқшы. Лекен саунд, аккуратны, ең зор саунд Гафуровады болды. Пиано, где форто, все ана, это ребята сыграли. Берді че батыл қыладығанлар ик кіші бор. Қоғаны батыл қымайды. Yo. Sizlar o'rgatuvchilik qilmanglar, iltimos. Bo'lmasam kelib o'tiring, mana bu yerda men bemalol chiqib kelaman. Agar cover tomondan nima qilsak, bu yerda samay yarki Ikromjon bo'ldi. Agar cover bo'lsa. Mana qahramonni olaylik. Bu sizlarni ijrolaring bor-u? Бабур, ало, егітлер, ало. Лекен каверге мас, да, бұл? Сілер, маға бұл каверге мас, тоғырысы. Сілерді, Йоналыш, Иджро, немаларын кавер, берді кавер мас. Бұның Расул Қорыны кавер қып болмайды. Шүнейлер, ұстазды. Бұл классика, маға бұл қошыларды, маға білмеймін, бұл кавер, бұл өзгені хақарат деп білемін. Мен өзім үшін шынай деймін. Керек емес. Өзінің мен шо асбап, халқ асбап ұскунасы да, ұша ижраны, ұша елі де қылыш керек. Мен шыны олей деп білемін. Мен азырымда ештіп, айта алмаймын шо сіла каверді, конкретні грамотны қыған сілерді. Единственный кавер грамотны бұған, мен шы икеласы да. Ені ма дейін, бабур дейін бұған. Икрамжан, Гафурова и Мариямда и Бабурда бүгін. Кавер дейлік, менше, ана хазыр Отабегам көрады, ма гапрама. Отабегам ашын ижрайты бергенде, мен әттім Отабег ілтімаз, хафа бөмай. Қымайлар шындай дедім. Тегмайлар халқ қошығылары, ма ашын классика қошығыларға керек емес. Өзіні, ма ашын халқ асбап үскіналарымыз бар, шу білән чырайлы қыл берейлер. Керек емес, оша барабану, клавиш, гитара, тықш керек емес, бұзады оңар саны. О, эстрада боп, эстрадығы. Шан үшін, мәні бекор чақырдыларың да, мәуіз резинге қылып, жаншу гапырай өрама, бұл мағыр гапларды гапырай өрама. Хафы болышмасын, оз мәні чақырмағанларымам хафы болышы мүмкін. Мән стамеймен ешкімді хафы қылышды. Лекен, бар гапты гапырайым мән, логиканы гапырайым мән.
birgina inson. Shu endi yurakka ishonaverasiz shekilli. Nima keldim o'zi? Tinchgina o'sha yoqdan kelyapman, shunday uyimga qarab ketmaymanmi? Yo'q. O'zi kelmayman, qavrabga kelmayman dedim men. Shashdingizdan qayting. Yo, ustoz, men yana betga choparlik qilmayapman, endi o'zim nima fikrim aytmoqchiman. Sound bo'lsa, ovoz birinchi o'rinda bo'lmasa agar, menimcha biz ham so'zlardan ta'lim olganmiz, birinchi o'rinda ovoz turadi deb baribir. Endi to'g'ri, soundda kamchilik bo'lgandir, lekin baribir ovozsiz sound menimcha kerak emas hech kimga. Bo'lmasam soundsiz aytish kerak edi. Endi mayli, hozir Ali. Mana bunday-da, mana shu konkursga kelishdan oldin cover up. Bu nima narsa o'zi cover up? Unda kirib savol berish kerak edi. Yoki Alisa, что такое cover up telefonga? Сразу tushuntirib beradi. Chunki mana sizlar ijro etadigan alohida konkurs bor, yo'nalishi bor. To'g'risida sizlar joylaring bilasizlarmi qayerda? Sizlar Turkiya, Arabiston, ana o'sha yerda konkretni tashlashadigan joylaring sizlarni ikkalangni ham. Qahramon bilan sizni parviz ikkalangiz. Aytdim-ku hali, ovozlaring oliy dedim-ku ijro. Bo'ldi, mana shu baho berganim sizlarga o'sha katta gap bo'lishi kerak. Ну, kamera qamasda sal grammatni nima qilish kerak, qarash kerak meni gapiradigan gap. Hozir bu yerda sizga masalan siz minus, sizda nimangiz kam deb kamsitayotganim yo'q. Bu estrada bu. Sizlar yo'nalishlaring bor, maqomda bor tashlashlaring kerak sizlar. O'zi aslida. Sizlar yo'llaring o'sha. Hammalaringni yaxshi ko'raman, hurmat qilaman, e'zozlayman. Sizlar hammalaring zo'r mehnat qilgansizlar. Lekin bu cover up bu. Ustoz, men e'tibor bergan bo'lsangiz, yoqqa o'tdim deb bir fikrlab, o'ylab keldim de. Hech bola kelgani yo'q boshimga, o'shaning uchun hali mush ahvol. Nima qilamiz degan savol bilan o'tiribman. Ana shu andisha shunisi yomon-da, o'sha. Iskustvo govorit net degan bir kitob o'qigandan keyin ancha chishim yengil bo'lib ketdi. Endi hozir kimgadir ha, kimgadir yo'q. Men hech qaysi bir ishtirokchining tarafdori emasman mutlaq. Shu bugun siz hal qilasiz. Davlat bunday qilamiz. Mana shu yerda hamma gentlemanlar turibdi. Ha? Bir ovozdan nima deysizlar? Bitta qiz bola bor ichimizda. Beramizmi shu qiz bolaga? Yo'q. U qarshi bu. Ikromni sog'lasin. Chunki u ham o'ziga uverindi, u biladi, u zo'r ijro qildi shu yigit lekin. Keyin soundi ham zo'r edi buni. Soundi zo'r taxlagan edi. Men buni ahamiyat berdim bu narsaga. Grammatni bu narsa. Mariam, не обижайся. Можно сказать? Да, да, скажи. Я извиняюсь. Всем здравствуйте, всем спасибо. Вам тоже огромное спасибо за то, что вы сегодня здесь с нами присутствуете. Но я бы хотел сказать, что да, мы джентльмены, но здесь совсем другая тема, ребят. Марду Майдон дегендеки, да? Поэтому я считаю, что лучше, наверное, все-таки будет, если вы выберете кого-то. Тору, Марду Майдон, Марду Майдон. Я лично уступил бы. Я бы уступил бы, если бы она была бы здесь первый раз. Я бы тоже уступил бы. Смотри как. Я бы тоже уступил бы. Тем более мы здесь все из Самарканда, из одного города. Да. Я бы уступил бы, но... Ну, Марьям я не хочу уступать. Равшан аке? Ау. Мен айтмоқчидим, ким кўпроқ ёққан бўлса, ҳеч ким хафа бўлмайди. Тўғрисини. Ҳа, тўғриси. Я не обижусь. Энди мана Парвиз, Қаҳрамон, Bobur, Ikrom, sizlar, sizlar hammang erkin yaxshi ijro etdilaringiz. Sizlar qanday mana shu sahnada ijro etadigan ashulachilarda
icra ettilerin. Özlerinde uyuyunda turgende kılıp icra ettilerin. Şan çün buran tayiniyem hafa kıgım kemi yaptı da doğrusu. İminle kahve rapta zor yer ki bu çıkan ikram buladı. Sizler kahraman, parviz, sizler atayman ki sizler oli icra ettilerin, sizlerge gap yok. Sizler, men daşı sizlerden yem ait olmayman. Ben şu yönelişte. Doğrusu da, lakin sizler joylarin makam, yigitler. Estrada da bu. Sizlerge yana iş nasıl, nima deyip çüntürol mu? Men miyem açıp gitar. Doğrusu da ben bu estrada özünün niması bor, yönelişi bor. Halkı özünün yönelişi bor. Folklorda özünün yönelişi bor. Siz kimsiz? Tanıştırın özünüzü. Çıkın energi gapirin bu masam. Ne madde yapsız? Rahmat yigitler. Aytdim ku. İkram kaldı ha çünüşümüz boyunca. Val, omad tilaymiz. On to'rtta hudud, 800'dan ziyod ishtirokchi, ular orasidan saralangan va har bir hududdan birgina inson. Zakavar ab loyihasining 5-chi mavsumiga yo'l oladi. Buxoro viloyatidan tashrif buyurgan ishtirokchilarni, chiqishlarini tomosha qilishga, baholashga va saralashga tayyormiz. Demak, sahnamiz ishtirokchilarga muntazir, biz boshlaymiz. Saningsiz tang ahvolim g'amga to'la olamda g'am belgisi ko'rinar sochdagi har tolamda saningsiz tang ahvolim g'amga to'la olamda g'am belgisi ko'rinar sochdagi har tolamda yonib sendan so'rayman har kuyimda nolamda ey jannatim eram bog'im ko'rsat menga gulingni İşqimni anglab yetdim seni ko'rgan onimdan endi men afsusaman sensizlik zamonimdan seni deya kechmoqqa shayman shirin jonimdan mehringning natijasi meva yu mahsulingdan Malikjon rahmat taqarsay bo'lsin bo'lar ekan ey gigant klavishnikilarni qayerdan topib keldingiz rahmat rahmat sog' bo'ling keyingi ishtirokchi marhamat davriga xayolimda sen har kecha unutolmay bo'ldim men sarson yuragimni qiynama buncha ko'zlarimda yosh men parishon sevaman seni ishon sevgi qalbimda gullar ochila boshlar quvonchim ko'kka sochila boshlar chunki sen borsan mening ertagim xayollarim sensan
Tunlarım künge aylana başlar Közingden asla akmasın yaşlar Umrumning bari kalbimning zori Tan hauzing san canım Bar bulgim kelar hayollaringda Bar bulgim kelar orzularingda Sen bilan uzoq ertaklarimda Hayollaringda Sen bilan uzoq etaklarimda Majnundek parvoz etsam deyman Bu pishmon savdoni deb yuboraman Chorasiz qolganda ishq bozorida Umidvorlik qalbi Til kaparaman Bir hikmat bor diye Yor azarda Bu pişma saldanı Deyip yubaraman Çaresiz kalganda Işk bazarda Ümit var ne kalbe Til kaparaman Bir hikmat bor diye Yar azarda Mayli telbadinglar Mayli telbadinglar Mayli divana Laqab sevgi günah Bizler günahkar Gülnü bülbülge Aylab begana Kimnin köylü tular Kimge kandaykan Yo nade, yo nade, kalbim içra yo nade dert. Men özümden bunçalik sevgini kütmagandım fakat vermade yurage inge buzulmaydı can sen beni. Ye, olamga taşladın can gena Yadımda sen gelgenden su Dumu günümü mazmunu sevsem Sendadır hayal Hayalımdaki her on Sendadır hayal Yellow, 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 yellow samandar o Sıra can derdin ben buldum kalandar o Yellow, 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 yellow samandar o Sıra can derdin ben buldum kalandar o Sıra can derdin ben buldum kalandar o Ey yellow, ey yellow, ey yellow, yellow, yellow Ey yellow, ey yellow, ey yellow, yellow, yellow Dikenin menge bugün kuşuk salamin galati Oldu ku canı dilim kuyla kelamin galati Su sepey kız yaştan o kibrik ile yol süpürey Sen misalı hoca benim mısırlı gulamin galati Su sepey kız yaştan o kibrik ile yol süpürey Ben benim mısırlı gulamin galati Yallo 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 samandaro Şöre can derdinden buldum falan Buxoroning yo'llari ochilgan
bulsam o zin menin armonim seni osmonim ge olup gitmem yerde bizge kun yok kun yoktur canım. Majnun tol bir kun chiqqan emush buloq bo'yiga chiqqan emush buloq bo'yiga uzun ko'rib buloqda bir kun keta olmayin qopti o'yiga keta olmayin qopti o'yiga Majnun tol Majnun tol Majnun tol Majnun tol Yetmaydi hech ham sabr Men shunchaki kechmadim Senga bo'lsamgina Mehring ko'zim o'ngida Yonimda eding kechagina Unutganim yo'q Yurak bunga yo'l qo'ymaydi Unutganim yo'q Yuragim bunga ko'nmaydi Na bir chora yo'q Unutishni xohlasam ham Voz kechishni istamayman
ihtiyacı yok. Yürek bunga yol koymaydı, unutkanım yok. Yürekim bunga ko'nmaydi, ne bir çare yok. Unutishni xohlasam ham, vazgeçişni istansam ham, hiç iloji yok, unutkanım yok. Aytkim Osmon, nega o'ylayman uni, nega eslayman uni hali ham. Xuddi quyosh isita olmaydi meni, go'yo muzliklarga beryapman bardosh. Hayotimga yetmayapti-ku sening sevging, hayotimga yetmayapti sening sevging. Ona ona ona, sog'inchimda qoldi endi. Ona ona ona, yuragim azobda yondi endi. Kulib kulib yana, kelsang ne bo'lar yana. O'tar kunlarim bir seni sog'inib. Ona ona ona, sog'inchimda qoldi endi. Ona ona ona, yuragim azobda yondi endi. Kulib kulib yana, kelsang ne bo'lar yana. O'tar kunlarim bir seni sog'inib. Halovatim yo'q kechalar, bedor qoldim nechalar. Bir seni o'ylab uyqu bilmadim. Daydi tunda ko'chalar, armon g'amli kuychalar. Sensizlikka malham topmadim. Yolvora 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 yuragim, bo'ldi so'rama uni. Sarsona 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 ko'zlar, izlama har kuni. Va'dalar qani demadim, sen esa ketding meni o'ylamay. Sendan mehr so'radim, tunlar uyqu bilmadim. Osongina voz kechding indamay. Yolvora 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 yuragim, bo'ldi so'rama. İzleme her kuni, begona begona buldum. Oh begona begona buldum endi. Sundu ku sevgi uçkuni. Çiro yatu etibdim, xudo senga canım. Lekin hayot alim bermagan ekan senga. Bilar edim ku bergan edim senga borib, lekin seni ko'rmay keturman dunyoda. Kerak emas shahlo ko'zlaring, kerak emas sumbul sochlaring. Qalbim uchun kifoyam sening shirin so'zlaring. Kerak emas shahlo ko'zlaring, kerak emas sumbul sochlaring. Qalbim uchun kifoyam sening shirin so'zlaring. Ne qilay edi xudo peshona so'rakan. Yaratgan ekan sen inson emas qo'g'irchoq. Ne qilay edi ashulam menga ovunchoq. Ne qilay edi ashulam menga ovunchoq.
Kanday sensiz men o ses kunum Kanday yaşın ali akolum Kanday beşavkat iken Takdirim canım Kela olmaysan ne gedirsin Yengonla şartka Ümitte kunu sen o zinktenle keçe Bugün en takay can can yine seni sağındım Seni sağındım asalım sağındım Güzelim sağındım Keçe uklamadım bugün uklamayman Men arık bulamam men seni sevamam Can yine seni sağındım Seni sağındım asalım sağındım Güzelim sağındım Gece uklamadım bugün uklamayma Ben anık bulama Ben seni sevmem can yine Buxoro viloyatidan tashrif buyurgan va bugungi bosqichda ishtirok etgan har bir Sozandagi xonandalarga minnatdorchilik bildiramiz. Lekin ulardan birginasiga biz nafaqat minnatdorchilik, yo'llanma ham tutkazmoqchimiz qaysidir ma'noda. Farhod aka, tanlash qiyin bo'ldimi, bo'lmadimi? Vaziyat qanaqa bo'ldi? Endi imo ishorangizni haliga kuzatib o'tirdik bir panadan. Agar u imo ishoralarini so'zga o'tkaza olsak o'tkazaylik. Bo'lmasa ishtirokchining ismini aytib qo'ya qolaylik. Albatta bugün iştirakçılarımız hamı şu yerde. Bugün bularını körüp cüdeyim közüm kuvandı. İstediyatla barbar tügemeydi. Bugün bana şunca uzak yoldan 600 kilometre Buxoro. 600 kilometreden kigerle var. Bugün huddi sanatı düşünmeyen adamga o'xshab o'tirdik. Çünkü her bir narsaga detaylı to'xtaladigan bo'lsak. Her bir çalgı uçuyla, her bir ensemble çıkkanda onu kambide 40 minut, 50 minut sözleşmemiz gerekiydi. Her bir oluyatken germoniyasiga savol cevap kılışımız gerekiydi. Nimaga bunaqa olding? Nimaga bunaqa işleding? Bugün sizlar mehnat ilanı görüp qoyil qoldim çünkü özümde musikacılar bilen işleşmene kimdir kısa jarayonda gaplaşıp opkigen musikacılarını iltimos kılıp. Lekin ben salkem 35 yıldan beri 14'te sozanda bile işleyemem. Musikacılar bile işleş ve her bir asarı kança işleş murakkabligini cüde yakışı kıskılamam. Lekin bize bitti koşuğunu kâmede toroyu işleyemiz. Her bitti taktını, her bitti cayını işleyemiz. Bugün repetisyada kanakı zor çıkkanıdı. Degen narsanı muhakeme kımayımız. Sahnaya çıkıp icra kılıngan narsanı olamız. Sebabı Her bir sahneye çıkan adam kayıtıp çıkandan keyin başkadan çıksa ben onunla aytardım degen fikir bo'ladi. Şunaqa mı yok mu? Hammayla da. Başkadan çıksaydım hazır ben bu joyi bo'lmasdi degen fikir bo'ladi. Hammaylani yaxshi ko'rdim. Sizlarni hammaylani birinchi muxlisiyla ben bo'ldim. Ben muxlis bo'ldim hammaylarga. Bugün sahneye çıkan insonlarning hammasiga. Endi bugün Bir kişinin tanlaşımız gerek. 18 kişi icra etti. Bir kişinin tanlaşımız gerek. Menga makul bo'lganlardan 3-4 ta kişi makul bo'ldi. Birinchi sahna o'zingizlar ham bilasizlar bu narsani. Hamma chunki bu yerda san'atdan xabari bor inson. Birinchi sahnaga chiqqan Malikjon do'stimiz o'zini yaxshi ushlab oldi sahnada. Va hech qanaqa falsiz Ovoz imkoniyati bilan birgalikda yuragini ham hamohang ishlatdi. Buni eshitib hamma mazza qildi. Shunaqa emasmi? Bitta qarsak bo'lsin shu Malikjon ukamizga. Ikkinchi ma'qul bo'lgan Buxoro yo'nalishida nima deydi? Papurimi aytib kelgan guruh. Asar juda ham chiroyli. Folklor ishlashgan, orasida jazroq yo'nalishida ham ishlashgan, murakkab musiqa yo'nalishida ishlashgan, ularni qilgan mehnatiga tasanno. Lekin bugun faqat vokalga baho beramiz va bularni har bitta ishini detalni 5-mavsumda eshitamiz inshaalloh.
Uyigitimiz ham Shahzodbek, Shahzodbek. Siz ham ko'rinish bering. Sevaraxon juda güzel ijro ettilar Sahar guruhini, ashulasini. Keyin ben bugün aniq muxlisiga aylandim Moh Chehra singlimizni. Juda ajoyib ijro. Juda ajoyib. Jondorlik Do'st Murod do'stimiz ham ajoyib ijro ettilar. Ularga ham omad tilaymiz. Ha? Ya endi mayli istalik bo'lib qoladi, mayli chiqsin sahnaga. Keyin gitarni aranjirovkada Ma'murjon do'stimiz ham ajoyib ijro ettilar. Tasanno ikkita gitarada. Endi hozir sanab o'tadigan bo'lsam, bu yerda hamma o'zini yo'nalishida yomoni yo'q orasida. Chunki ashulani ko'pchilik sahnada turgan yulduzlardan ko'pchiligimizdan yaxshi aytyapsizlar ashulani. To'g'risi, bunga tan berish kerak. Yaxshi aytyapsizlar, yaxshi ijro. Inshaalloh agar shu ijroyilarga, ijodiyilarga Allohim fayz bersa, baribir fayz Allohdan. Ovozi yo'q insonlarga ham agar Alloh o'shani tanlasa, o'sha yulduz bo'lib xalqi nazariga tushib ketaveradi. Eng asosiysi qalbimizni toza qilib olsak, unga unaqa berdi, bunga bunaqa berdi. Men masalan, to'g'risini aytsam, o'zimni farzandim bitta joyda bir narsadan yutganda diplomini qaytartirib berganman. Mana bu ikkinchi o'rinni olgan bola bundan kuchli ekan, birinchi o'rinni bu oladi deb diplomini qaytartirib berganman. Chunki san'atni shunaqa fidoyisimiz. Hammanglar zo'rsizlar. Inshaalloh yaxshi kunlarda hammanglarni eshitkim keladi. Juda ham go'zal. Bugun o'sha Mavrigini papuri qilib kelgan insonlar ham bizni xursand qildi, chunki Buxoro viloyatini yorqin bitta ob-havosini beradigan namoyonda shular bo'ldi bugun. Buxoro viloyatini o'zini koloritini beradigan. Hammanglarga rahmat. Men uchun to'g'risini aytsam, hammanglar o'tdinglar bugun. Hech qaysilarni bir-biringizdan ajrata olmayman. Kimdir estrada yo'nalishida, kimdir jaz yo'nalishida, kimdir folklor yo'nalishida, kimdir milliy, kimdir sharqona yo'nalishida o'zini mahoratini ko'rsatdi. Ikkita so'zidan tushunib olamiz. Lekin meni tanlovim bir kishini tanlab olish kerak. Malikjon 5-chi mavsumga o'tdi. Katta rahmat. Bizga ijozat. Sizga ham rahmat. Rahmat. Bizni ham ko'zimizga baho bergan odam noto'g'ri baho berdi degan fikrlar kelardi. Lekin o'sha narsa bizni yana ijod qilishimizga, yana ustimizda ishlashga dalda bo'lardi. Hamma ijodkorlarga omad tilaymiz. Men hammanglarni muxlisilarga aylandim. Aylanib ketay, singiljonlar, ukajonlar. Hech kim ko'ngliga olmasin. Yana katta-katta sahnalarda o'zingizlarni ijodingizni qilib, mazza qilib tinglab yurish nasib qilsin hammamizga. Rahmat. Siz ham ko'nglingizga olmang bizni tomosha qilayotgan aziz muxlis, aziz tomoshabin va The Cover Up'da nasib etsa yana ko'rishamiz. Omon bo'ling.